3 nafar farzandini pichoqlagan er haqida yangi ma'lumot. Shu ota dedi. O'zini bolasini shu darajaga yetkazib qanaqa inson? Nimaga bo'ldi? 3 nafar farzandini vahshiylarcha pichoqlagan iflos er va ularning onasi haqida to'liq ma'lumotlar yetib keldi. Bu holatga isroilliklar ham fikr bildirib o'tdi. Qizini turmush o'rtog'ini tashlab ketgan ekan. Sen ham qayolmisan, itam ko'mushigan bola tug'at deb aytdi. Aziz yurtdoshlar, albatta video davomida hammasini ko'rib bilib olasiz. Nima uchun pichoqlagan, o'zi erkin bo'lgan va ona haqida deyarli to'liq ma'lumotlarga ega bo'ldik. Aziz yurtdoshlar, eng asosiysi ona ko'zida yosh bilan bu videoni tomosha qilmoqda. Ikki og'iz yaxshi fikr yozasiz degan umiddaman. Zero bu holatda dushmaningizga ham davo ko'rmaysiz-ku. Va albatta erga qanday jazo qo'llanish kerak? Albatta bu fikrlarni kommentariyada kutib qolaman. Aziz yurtdoshlar, oxirat obod bo'lsin deydiganlar like bosib qo'ysin. Videoni boshladik. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Sizlar bilan men Muhammadjon Madiyev va siz Maksimadiyev kanaldasiz. Aziz yurtdoshlar, agar malol kelmasa, Qurbonu Hayit bayrami yaqinlashib qoldi. Hayitli sifatida shu kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar degan umiddaman. Zero 1 million bo'lsak, yanada yaxshi xudo xolasi ishlar qilishga harakat qilamiz. Xo'p aziz yurtdoshlar, bilasizlarki 3 nafar farzandini o'ldirgan ota va ona haqida ko'p internetda muhokamalar haligacha bormoqda va ko'plab insonlar ikkiga bo'linib qoldi. Kimdirlar otasini yomon desa, kimdirlar ham otasi yomon, ham onasi yomon deydiganlar. Aslida onasida men bu holatda yomonlik ko'rganim yo'q. Nimaga desangiz, ona majburlikdan er bormaganligi uchun o'sha uzoq yillarga bolalarini tashlab ketgan va majbur ishlagan. Bu borada ota nima qilgan? Uyda pulni yeb, mashinchani minib yashab yurgan. Shaxsan o'zimi taxminim bor edi bu holatga nisbatan. Meni taxminim shu ediki, erkak nimadandir kayf qiladi, yo nasha yoki boshqa bir qanaqadir kayf qiladi va onada ona u yerda ishlaydi, ayoldan pulni olib, agar bermasang oyligini ham olib, oyligidan tashqari yana pul so'rab, ayol pulim yo'q desa, uje bolalarini shantaj qilishga o'tib, bu narsani prinsip masalasiga olib borib, bolalarini o'ldirgan degan taxminim bor edi. Va bu videolar chiqqanidan keyin biz Isroilda o'sha ayol bilan birga ishlagan ayol bilan to'g'ridan to'g'ri bog'lanib, yanada to'liq ma'lumot olishga ega bo'ldik va eng asosiysini aytib o'taman. Taxminlarim shaxsan o'zimga to'g'ri chiqdi. Aziz yurtdoshlar, hozir aynan Isroilda marhum bolalarning onasi bilan birga ishlagan ayol bilan bog'lanishga harakat qildi va u ayol bizga to'liq ma'lumot berishga harakat qildi. Kelinglar, birgalikda tomosha qilamiz. Aziz yurtdoshlar, eslatib o'taman, xabaringlar bo'lsa, bir maktabdan chiqqan qizni olib, bir iflos zo'rlagan edi. Bu ko'p muhokamalarga sabab bo'ldi va sizlarning yozayotgan har bitta kommentariyalar bu narsani shunaqa jumbullashtirib, juda ham bir vahimaga soldiki, aynan o'sha iflosga butun umrlik qamoq jazosi berdi. O'shaning uchun ham bunaqa holatlarga jim qarab turmasligingizni maslahat berardi va qanday jazo qo'llanish kerak bu otaga nisbatan ham kommentariya yozing, chunki ota men o'zim tug'dirgan bolalarni o'ldirdim degan iddaolar bilan chiqishi aniq va tabiiy holat. Kelinglar, ona haqida to'liq ma'lumot olamiz. Albatta aziz yurtdoshlar, onaga Allohdan sabr tilab qolamiz. Bir emas, balki 3 nafar farzandini birdaniga yo'qotishlik va eng yomon tarafi, eng ishongan insoni bu ishni qilishlik, bu katta yo'qotishlik hisoblanadi aziz yurtdoshlar. Yo'qotishdan ham sotqinlik bu katta muhim ahamiyatga egadir. Aziz yurtdoshlar, sizlar bilan men bloger Muhammadjon Madiyev. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Ushbu videoni oxirgacha ko'rganingiz uchun biz jamoamiz nomidan o'z minnatdorchiligimizni izhor qilamiz. Boshqa videolarda ham faol qatnashib, o'z izohingizni yozishingiz uchun yonboshda chiqqan ikki videodan biriga bosib, uni ham to'liq ko'rishingizni iltimos qilamiz. Siz Maksimadiyev kanalida edingiz. E'tiboringiz uchun rahmat.